Aliment to'lashdan qochib yurgan ona choyxonadan topildi. Aliment to'lashdan bo'yin tovlab qidiruvda bo'lgan ayol Toshkent shahridagi choyxonalardan biridan topildi. Bu haqda Majburiy ijro byurosi axborot xizmati rahbari Farrux Toshpolatov ma'lum qildi. Bildirilishicha, Majburiy ijro byurosi To'rtko'l tumani bo'limi ushirituvidagi sud buyrug'iga asosan ayol kishi bo'lgan qarzdor onadan 4 nafar farzand ta'minoti uchun qaynonasi foydasiga aliment undirish belgilangan bo'lib, qarzdor aliment pullarini to'lashdan qochib yurgan oqibatida uning qarzdorligi 47 million so'mdan oshib ketgan. Shu sababli unga nisbatan majburiy ijro byurosi To'rtko'l tuman bo'limi davlat ijrochisi tomonidan qidiruv e'lon qilingan. Byuroning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi qidiruv shubasi xodimlari tomonidan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlarida qarzdor ona Toshkent shahri Sergeli tumanidagi choyxonalarning biridan topilgan. Shu munosabati bilan qarzdorga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudiga yuborilgan. To'rt farzandning onasi bo'lgan ayol Toshkent shahri choyxonalardan birida idish yuvuvchi bo'lib ishlayotgan bo'lgan. Eslatib o'tamiz, o'tgan oyda Surxondaryoda farzandlariga aliment to'lamagani uchun 2 yil oldin qidiruvga berilgan ota uyining yer to'lasidan topilganda, Qashqadaryoda esa aliment to'lamasdan qochib yurgan erkak uyidagi ko'rpalar tagidan topilganda, Toshkent viloyatida aliment to'lamagani uchun qidiruvda bo'lgan erkak Damas avtomashinasida yo'lovchi sifatida ketayotganida MIB Toshkent viloyat boshqarmasi qidiruv bo'limi hamda yo'l harakati xizmati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlik o'tkazilgan tezkor tadbirda MIB xodimlarini ko'rib dala tomonga qochganda. Bundan shubhalangan xodimlar unga tegishli ma'lumotlarni tekshirganida erkak shu paytgacha alimentdan qochib yurgan ota bo'lib chiqqanda. Farg'onada esa farzandini moddiy ta'minotidan bo'yin tovlab yurgan qarzdor yashash xonadonidagi quduqdan topilganda. Ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra, ona bir necha bor o'z farzandlarini olib ketish uchun borgan. Ammo bu ayolning eri va qaynonasi farzandlarini bermasdan haydab yuborgani ta'kidlanmoqda. O'zlari farzandlarini bermasdan o'zimiz katta qilib olamiz degandi, lekin nima uchun onasini alimentga berib yubordi? Boqolmasa, onasiga bersin deb kommentariylarda yozishmoqda. Xo'sh, siz qanday fikrdasiz? Siz ham o'z fikringizni kommentariylarda yozib qoldiring.